Assalomu alaykum. Andijon Capitalning ishqibozlari. Hozir Andijon Kanarekadagi admin oshnamiz uyga kelsa, uchtasini kaptari tushmabdi. O'sha akam, o'sha oshnamiz endi qanaqa baqamiz deyatdi. Endi kaptarlarni mana qilib kanarekaga o'xshatib qayerga tiqib baqamiz oshna. To'ta biznikilar hozir kirishmabdi. Shom o'tdi. Hammasi terilishyapti. Hozir don yeyishami bilmayman hozir bularchi. Ko'ramiz donni. Vitaminlarimiz bor akalar. Vitaminimiz tugab qoldi, mana unimiz bor lekin. Chumaga qarshi dorilarimiz bor akalar. Qiziqqanlarga. Kaptara kasal og'rib bo'lib, apsalar sovib ketganlar bo'ladi-yu. O'shanaqa akalar yozaverasizlar, xudo xolasa. Kaptarga ishqiylarida qiziqishlarni qaytaramiz inshaalloh. Bu kaptarlarga hali don berib ketdim. Hozir bilmayman, hozir don beraylik shu. Bular dondanmi hammasi chiqyapti-da. Be. Yeyishaver endi. Qalay chilimiz tuxumga xudo xolasa harakat. Mashinlarga xaridor bo'lsa sotib yuboraylik akalar. Olib qo'yinglar, baqib yuborasizlar. O birinchi tushdi o'rtada kattalar. Ko'k tumshuq. Ko'zlari ham toza o'ta go'zal. Ash bitdan sotib olishimiz kerak, keyin bitta chinni bor, o tushadi hozir. Oqlar ichida xunuk bo'lib turibdi. Mana haligi uyga ketaman degan qora ko'z, balota ko'zlarimiz. Ash chinni ham sotib yuboramiz. 600 ming bersalar sotib yuboramiz. O'ta go'zal mol ham. Bozorga olsa undan ham qimmatga ketadi. Men endi haligi kelishtirib aytyapman-da. Bozorga olsangiz 1 million desangiz, biz indamay 5-600 mingga oladi. Hozir bozorga ham chiqqanim yo'q. Una kaptar sotsam vaqt bo'lmay qoladi anaqaga. Video qilgan o'shuning uchun. Mana bitta qora ko'z moda, mana birinchida qora ko'z moda, orqasidagi haligi uchadigan nar. Kechki payt shomdan keyin yeyishyapti. O, uni yomon sayrab qo'yadi. Ash ham kuchli nar. Qattiq uchib o'ynaydi. Kaptarlar ko'z tegmasin zo'r oldi yurib qo'ygan. Sizlarni ham kasal boshlangan bo'lsa, o'sha bizda ham parashyut olib anaqa qilasizlar, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh. Silga bo'laverami akalar buni? Bosh maskali moda mana nar tuxumga harakat xudo xolasa bu. Chinni qo'qyapti. Sotib olaman desam qo'qyapti kaptar kanonlar. O'tdonga. Hurkaydi kaptarlar. Mendagi modalar barisi elomaydi. Nari yurmaydi, bir shunaqa. Narni menzimaydi, ya'ni nar kallaga uchun shunaqa modalar. Sovuq anaqa kiyib olibdi. Mana nar. Narlar yaxshi, lekin sayraydi. Kallalar ilon kalla deb qo'yamiz bunaqani akalar. Qora ko'zli. Qo'shti ham o'ta go'zal, ha. Juda zo'rlar, ham qaranglar. Kallalar ham zo'r kelib qo'ygan, buni turishlari ham zo'r turibdi. Mo'l-mo'l ham shunaqa elomaydigan molada. Mana nariga qo'shdi. Ko'rdinglar? Oldiga qo'shdi ham shunaqa. Hech vafodor emas. Eski uyga vafodor. Shunisi ham yaxshi lekin. Mo'la tuxumga qo'yilaveribdi.